tushda kiyik ko'rishning ta'birlari. Inson tushida kiyik ko'rishi bu ayol kishiga va farzandga ishora bo'ladi. Ayol kishi tushida kiyik ko'rishi bu chiroyli farzandni anglatadi. Agarda inson tushida kiyik ovlaganini yoki sotib olganini ko'rsa, bu ko'p rizq topishini va dushman ustidan g'alaba qilishini bildiradi. Tushida kishi kiyikini bolasini ko'rishi farzandli bo'lishiga ishora bo'ladi. Shu bilan birga kiyik bolasini tushda ko'rish bu mol davlatni va qarzdan qutulishini ham bildiradi. Inson tushida uyga kiyik olib kelganini yoki kiyik uyga kirganini ko'rsa, bu tush sohibi bo'ydoq bo'lsa uylanishini, katta yoshdagi inson shunday tush ko'rishi esa farzandini uylantirishini anglatadi. Erkak kishi tushida kiyikni o'ziga tashlanganini ko'rsa, bu ayolidan ko'p jabr ko'rishini bildiradi. Shuningdek, inson tushida kiyikka ega ekanligini ko'rishi halol mol topishiga va sahiy bir ayolga uylanishiga ishora bo'ladi.